1 metr 440 ming so'm bo'lgan yangi sokil fasonimiz ko'rishinglar mumkin, akalar. 2026-yilda rangi bilan trend bo'lib ulgurgan Aurora tabiiy granitimizdan qilganmiz. Yerdan balandligi aynan shu sokilimizni 90 santimetr, umumiy ketgan mahsulot esa 110 metr kvadratni tashkil qiladi. Aynan shu sokilimizni 1 metrdan 10 metr faskasi bor, ko'rishinglar mumkin. Qopqoqlariga va ishlatilgan detallariga 3 santimetrlik tabiiy Aurora toshimizdan ishlatganmiz. Narx ichiga usta haqqi va доставка hisoblanmagan, ya'ni terib berishini nazarda tutyapmiz va yetkazib berish xizmatini nazarda tutyapmiz. Narx ichiga nimalar kiradi? 440 ming so'm 1 metri aynan shu sokilimizdagi ishlatilgan Aurora tabiiy granitimiz, yasalmagan, quyilmagan, preslanmagan, 100% tabiiy granit hisoblanadi. Va aynan shu sokilimizdagi tabiiy toshlar zavoddan butun holatda keladi va biz sizni xonadoningizga detallarga bo'lib yetkazib beramiz. Ya'ni bu mahsulotlarni mana shunday detallarga kesib kesib faskalar chalinadigan joylarni charxlab beramiz. Ko'rishinglar mumkin, mana shunday go'zal faskalarimiz ham aynan shu narxda chek kirib ketadi. Ya'ni biz sizga bu mahsulotni yarim tayyor holatda sotamiz, yig'ilgan, kelaylangan bo'lmaydi, e'tibor berib qo'yasizlar. Aynan shu holati 1 metri 440 ming so'm, tosh mahsuloti kesib berishimiz faskasi ichida, terib berish xizmati hisoblanmagan, shunga e'tibor berib qo'yasizlar. Batafsil ma'lumot uchun pastga raqamimizga bemalol qo'ng'iroq qiling. Mana shunday sokil fasonlar o'tkazib bo'lmas uchun albatta obuna bo'ling.